Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana sotuvga bitta pritsepimizni yo'lning chekkasiga chiqarib qo'ydik. Xudo xohlasa, bu tarafdan kelsangiz, Karvak tarafdan kelasiz, Ismoil Eshon O'liyobod tarafdan kelasiz. Bu tarafdan kelsangiz, Yangi bozor kelishingiz mumkin и nimadan kelishingiz mumkin? Shakar zavodining tagi yonidan kelishingiz mumkin. Mana sotuvda mana shu yerdan bitta pritsepimizni qo'ydik, qora цвет da. Xudo xohlasa, ko'rishingiz mumkin. Juda baquvvat qilib, усиленный qilib yasalgan. Mana. Усиленный qilib yasalgan. Balonlar ham yangi, juda baquvvat mana. Yangi balonlar, yangi hissalar qo'yilgan. Усиленный baquvvat qilib yasalgan mana. Tortqichlari швеллер dan qo'yilgan mana. Усиленный qilib yasalgan. Ramalari швеллер. To'rt taraf ham швеллер. Juda baquvvat qilib yasalgan. Devorlari qalin лист. Bortlari ham qalin. Усиленный qilib yasalgan. Yo'lni chekkasiga chiqarib qo'ydik buni, xudo xohlasa. Mana kelishlaringiz mumkin. Yo'lning chekka qismiga chiqarib qo'yganmiz. Yana to'rttasi qoldi. Mana bilan to'rtta bo'ladi. Uchtasi qoldi. Aksiyamizdan unumli foydalanib qolinglar. Aksiya ketyapti. Mol uchun mana yon qismi полный ochiladigan qilib yasalgan. Полный orqa tarafga ochiladi. Aylanib turadi. Bu yerda ham bor mana. Bu razmerimiz 2 metrga 1.30 bo'ladi. 2 metrga 1.30. Bortlari qalin лист, kiralari ham qalin. Romlari швеллер, mana ramalari швеллер. Baquvvat qilib yasalgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yangi balonlar bilan qo'yganmiz. Yangi спица da mana. Ko'rishlaringiz. Aksiyamiz davom etyapti. Успеть qilib qo'yinglar, xudo xohlasa. Усиленный qilib yasalgan. Mana bu yerdan mol pritsepimiz ham bor. Baquvvat qilib yasalgan mana. Yap yangi. Спица lar, balonlari ham yap yangi. 14 ga 4lik yog'och. Yog'ochlari 14 ga 4lik. Ramalari швеллер усиленный qilib yasalgan. Juda baquvvat qilib yasalgan. Tagi 76lik буровой truba. Mana katta boltdan qo'yganmiz. 76lik буровой truba усиленный qilib 2 tonnagacha bemalol ko'taradi. Mana bu 1 tonnagacha ko'taradi. Tagiga пружина qo'ysa 1,5 tonnagacha ko'taradi. Vazn. Mana bu yerda ham bor. Mana. Mol pritsepimiz 10 million 500, 10 million 300 qilib beramiz. Mana bu yerda 250 ga 150 pritsepimiz. Yasayapmiz mana. 250 ga 150. Buni 9,5 qilib beramiz. Bemalol. Mana ko'k цвет da bo'ladi, xudo xohlasa. Kimga shunday sifatli baquvvat pritseplar kerak bo'lsa, bemalol Kuchukcha pritsep kanaliga kirib ko'rsanglar, xudo xohlasa baquvvat pritseplarda olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.